Buxoro shahar Sharq Al Maxtum orqasida joylashgan 5 qavatli g'ishtli domimizning 3-qavatdan 2 xonali uyimiz bugun sotuvga chiqdi. Proyektlarni tushuntiramiz. Asosiy kirib chiqish eshigi. Kirishimiz bilan chap qo'limizda birinchi xonamiz kuxni. Mebellari qilingan, vechishka, komfortka bor. Dvux konturli kotellari bor, gazdan muammosi yo'q. Ochiq balkonga ham ega. Keyingi xonamiz spalni. To'g'rimizda esa mehmonxonasi. Chiroyli tartibda remont qilib qo'yganlar. TV zonalari mavjud. Keyingi xonamiz umumiy sanuzi. Sharq Al Maxtum orqasida joylashgan 5 qavatli g'ishtli domning 3-etajidan 2 xonali umumiy maydoni 60 metr kvadrat maydonga ega, barcha mebel texnikalari bilan narxini 47 900 dollarga belgilab qo'ydik. Yana savdosi bor, kelib ko'rsangiz kelishtirib beriladi.